sizga ego muborak bo'lsin. Xotin ego desalar ishonmasdim ilgari, endi tan olyapman umrim o'tgani sari. Har qadamim o'lchovda, chizgan chiziqda yurish, ammamni qizi bilan hatto mumkin emas o'tirish. Ko'chada qizlarga deb gapirsam tilim kuyari, chiroyli deb qarasam xotini ko'zimni o'yar. Bo'ydoqlik yaxshi edi, o'zing beksan, o'zing xon. Uylanishga kim seni majbur qildi, Dilshodjon? Yoki o'zing kovushga, kovushga sabzi solib qo'ydingmi? Yoningdagi suluvni telbalarcha suydingmi? Bu muloyim qizchalar to'ydan keyin boshqacha, shartlar bajarilmasa chimirlar qoshgacha. O'zing topgan pulingni o'zing ushlashing qiyin. Shimingdagi cho'ntakda endi xudo xolasa Gulmiraxon xo'jayin. Ayol zoti hech kami bitgan emas, bitmaydi. Qancha olib bergan bilan bir kamiga yetmaydi. Tilla uzuk sirg'asi, atiruppa boyog'i har hafta yangi tufli kiyish kerak oyog'i. Qo'shni qizlar sochini kessa, u ham kesadi. Hech kiyinma kuyov bola 2 yilda o'sadi. Xullas, shunaqa gaplar. Men hazil gaplarni bir-biriga ulayman. Dilshodjon hamda Gulmiraxonlarga hammani nomidan, qarzi cho'moqchi bo'lgan mehmonlari nomidan ham